Biz esa davramizga sizga va'da bergan mutaxassisimizni chorlaymiz. Demak, qarshi olasiz, marhamat, Xalq tabobati assotsiatsiyasi a'zosi, mutaxassis hamda sportchi Shuhrat Hakimovni qarshi olamiz. Marhamat. Marhamat. Omon, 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 bu omon, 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 bu omon, omon. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Xush keldingizmi? Xudoga shukur, rahmat. Juda serqirra inson ekansiz, Shuhrat aka. Biz Shunaqa. o'tgan gal sizni sportchi sifatida, qo'l jangi ustasi sifatida kashf qilgandik. Bugun esa mutlaqo boshqa yo'nalishdagi muvaffaqiyatlar bilan qarshi olyapmiz. Katta rahmat. Yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, ha, hammasi yaxshi. Bugun bizga yangi kitobni taqdimotini taqdim etish istagida edingiz. Bu kitob inson tanasidagi nuqtalar va uning salomatlikka aloqasi haqida. Keling, suhbatimizni tezroq shu haqdagi Ha, batafsil o'zi ma'lumotlarga qurib kelganimiz yo'q, mana shu Omon omon dasturiga. Rahmat. Bitta bitta sovg'a qilaman sizlarga. Ye, ana. Urishib talashib qolmaymiz. Onajon, oling. Rahmat. Sizga. Rahmat. Rahmat. Endi siz o'g'il bolasiz-ku endi. Ha, yo'q, Umidaxon, Yo'q, sizga nuqta muhimroq, olavering. Erkaklarni erkak bo'lib tug'ilganini o'zi sovg'a-yu. Shunaqa, shunaqa. Tez-tez kelib turing, Shuhrat aka, shunaqa. Xo'sh, bu kitob nima haqida bizga ma'lumot beradi va inson tanasidagi bu nuqtalar qaysi kasalliklarga shifo va bu nuqtalar orqali salomatlikka qanday ta'sir o'tkazish mumkin? Ha, o'zi bu ozgina tarixini oladigan bo'lsak, shu 5000 yillik tarixi bor buni. O'sha Misr ehromlarida ham topilgan, o'sha igna bilan davolash bo'yicha. Undan keyin hozirgi kunda endi Xitoyda, Janubiy Koreyada, Yaponiyada, Amerikada, Rossiyada, o'zimizda ham mana rivojlanib kelyapti. Bor, bor. Tadqiqotlar, o'sha klinika natijalari bor, o'sha o'rganiladi. Har bir nuqta insonning organizmiga qanaqa ta'sir qiladi? O'shalar hammasi o'sha klinik tadqiqotlarning natijasi bo'yicha, o'sha hamma adabiyotlarni yig'ib, chet eldan o'sha adabiyotlarni yig'ib olib kelib, o'zbek tilida shuni nashr qilishga harakat qildik jamoamiz bilan birga. O'zi buni nuqtalar qanaqa ishlaydi? O'sha organizmni miya qonga o'sha ichki sekretsiya bezlariga o'sha buyruq beradi, o'shanda gormonlar qo'shiladi-da. Masalan, o'sha ovqat yeydigan bo'lsak, o'sha ovqatni masalan ko'p yeb yuboradigan bo'lsak, o'sha leptin gormoni bor. O'sha gormon agar yaxshi ajralmasa, inson o'sha to'yimli hissini bermaydi-da, o'shaning uchun yegisi kelaveradi. O'sha gormon ajralgandan keyin odam o'zini to'yganini his qiladi-da, o'sha. Yoki bo'lmasam ochlikni ham o'zi nazorat qiladigan o'zi gormoni bor. Bir xil masalan, ishtahasi bo'lmaydi, o'zi ovqat yemagan anchadan beri, lekin ishtahasi bo'lmaydi. Buni ham o'sha gormonlar nazorat qiladi-da. Qaysi nuqtalar haqida batafsil to'xtalib bizga ko'rsatib bera olasiz? Imkon qadar to'liqroq va aniqroq ma'lumotlarni taqdim etsak, muxlislarimiz xursand bo'lishadi. Uy sharoitida Albatta, uy foydalanib sharoitida. nimadir qilish imkoni O'zi buni bormi? nuqtalarga ta'sir qilishi asosiy yo'nalishi o'sha davolanish maqsadida bo'lsa klinikada kuydiriladi yoki bo'lmasam igna sanchiladi-da, yoki bo'lmasam ari chaqtiriladi. Uy sharoitida buni uqalasa bo'ladi. Uqalaganda effekt, samarasi nisbatan kamroq, lekin zarari shunga yarasha kamroq bo'ladi. Endi chunki agar mutaxassis qilmasa, o'sha masalan ari chaqtirganda yoki igna sanchganda aniq olmasa, yomon ta'sirga ham ega bo'lib Nojo'ya qolishi ta'siri mumkin, bo'lishi. nojo'ya. Uy sharoitida uqalansa, unaqa u nojo'ya ta'siri deyarli bo'lmaydi bu narsani. Qanaqa ishlatish kerak, qaysi holatlarda, qaysi nuqta nimaga ta'sir qiladi, o'sha tartiblar hammasi kitobda keltirganmiz. Kitobda keltirilgan. Ma'lum birlarini ayta olasizmi? Ha, mana hozir ovqat masalasini gapirdik-ku, o'zi ovqat noto'g'ri ovqatlanishdan kelib chiqadi, bir 100 dan ko'p kasalliklar ekan. Noto'g'ri ovqatlanish. Masalan, ishtahani nazorat qiluvchi o'sha leptin gormoni dedik, o'sha mana, mana shu qo'limizni o'sha tirsakdan yelkamizni o'rtasida mana G14 deyiladi, xitoycha nomi Binao. Mana shu joyi uqalasa ham bo'ladi. G14. G14 nuqtasi, shuni uy sharoitida uqalasa bo'ladi. Endi har bir holatda, masalan, muammoda yoki kasallikda taxminan 15 ta 20 ta nuqtani ta'sir ko'rsatish kerak va kompleks tarzda, ya'ni kurs lecheniya qilinadi masalan. O'sha natijaga erishgunchada, mana o'sha bitta nuqtani o'sha bitta uqaladik, bo'ldi degani emasda. Kamida 15 ta, 20 ta bor va o'shani kun davomida ikki mahal, ba'zi birlarni uch mahal qilinadi. Masalan, o'sha diabetda ishlatiladi. Masalan, labni tagida joylashgan RN14, mana shu nuqtani agar uqalanadigan bo'lsa, o'sha insulin gormoni buni nazorat qiladi buni ham. Keyin masalan, ovqatni ko'p yeb olganimizdan keyin o'sha hazm qilishga qiynaladi. Qiynalamiz, ha. Butun o'sha shira bezlari bormi, o'sha masalan, dorilarni aptekaga borib ichishadi, o'sha tez hazm bo'lish, bular fermentda. Bular ko'proq o'sha dorilarni tarkibida o'zi cho'chqa mahsulotidan olinadi. Bu insonga o'zi aslini olganda zarar, chunki genetikasiga zarar ta'sir qiladida bu narsa. O'sha narsani tabiiy yo'l bilan mana shu nuqta lab tagida joylashgan, shuni uqalansa va yayov yurilsa, shu ko'p ovqat yeb qo'yilsa, masalan, bir xil ziyofatga boradi, to'ylarga boradi, majbur yeb qo'yadida. Bizda unaqa holatlar ko'p O'shanaqa bo'ladi. holat bo'lgandan keyin yayov yurish kerak va o'sha uchta, to'rtta nuqtalari bor, o'shalarni uqalaganda o'sha ichki sekretsiya bezlari o'sha fermentlarni ajratadi, ya'ni tabiiy usulda ajratadi, hazm bo'lishiga yordam beradi. Eng ko'p qaysi kasallik bilan hozircha sizga murojaat qilishyapti? Eng ko'p kasalliklar bu asab bilan bog'liq kasalliklarda, bu asab. Shuhrat aka, Asab asab tinchlantiruvchi, man ham ayniqsa mashina boshqaruvida juda ko'p asabiylashamanda, kun davomida keyin menga yomon ta'sir qiladi o'sha narsa. Qanaqa qilib shu o'tirgan paytimda o'zimni tinchlantira olishim mumkin? Asab bo'yicha hozir 600 dan ko'p kasallik. Mana hozir ovqatlanish bo'yicha 100 dan ko'p deyildiyu, asab bo'yicha 600 dan ko'p kasallik bor. Eng ko'p Hozir kasalliklar mana. Mana hattoki mana yoshi kattalarda suyak yemirilishi, bo'g'im kasalliklari bor, nevroartrit deydi. Inson o'sha asabiylashganidan o'sha suyak yemirilishi to'g'ridan to'g'ri ta'sir qilar ekan. Undan tashqari, masalan, odam, masalan, xudo ko'rsatmasin, masalan, yiqilib tushadi, boshqa bo'ladi, masalan, operatsiya bo'ladiyu, umuman asabga aloqasi bo'lmagan bir operatsiya bo'ladi. O'sha shifokorlarni birinchi tavsiyasi asabiylashish mumkin emas deyishadiyu. Bekorga emas, chunki o'sha operatsiyani o'sha to'qimalarni bitishi uchun asabiylashish kerak emas, chunki inson asabiylashgan vaqtda insonni immuniteti 6 barobarga kamayib ketadi. Endi darajasi qancha ko'p asabiylashsangiz, shuncha immunitetingiz kamayib ketadi. Kamayib ketadi, ha. Oysha onajon, sizni qanaqa kasalliklar bezovta qiladi yo Yo, kimdir umuman asabiylashmas ekanlar-ku onamiz. Asablaringizni Lekin chiqaradigan Shuhrat Yosh salomi bilan o'tgandan keyin asabiylashmasa bo'lmaydi lekin. Bo'lmaydi. Ona. Asabiylashyapmiz. O'zingizni ushlang, ona, deydi. Shu holatni berganda haqiqatdan yurak tezroq urib ketadi, holati o'zini tinchlantiramiz. Lekin yoshi o'tgandan keyin insonda baribir organizmi charchaydi, muammolar. Muammolar sekin chiqa boshlaydi. Lekin mana bu kitobda nihoyatda ko'p xalqimizni katta onaxonlariga, otaxonlariga, yoshlarga ham juda kerakli Tavsiyalar bor. tavsiyalar bor ekan juda. Diyoraxon, sizni nima Rahmat, bezovta xursand qiladi? bo'ldim, iloyim. Diyoraxon asab borasida keyin turmushga chiqqanlaridan keyin o'qishni boshlaydilar bu kitobni. Hozir hammasi joyida. Yo, hozir ham asabiylashyaptilar. Baribir. Dadajon, yangi qo'shig'imga klip olishim kerak, pul bering kabi kichik asabiylashishlar bo'lib o'tadi. Bo'lib turadi, albatta. Eng ko'p, manimcha, haqiqatdan ham kasalliklarga sabab bo'ladigan narsa ham va bugungi kunda oddiy holatlardan ham asabiylashadigan narsalar juda ko'pda, omillari juda ko'p. Nima qilsak bo'ladi, Shuhrat aka, o'shanaqa paytda? Bir ikkita usullar ko'rsatib bering. Asab uchun. Asab uchun, ho'p, asab uchun masalan, nafaqat u yoshi kattalarda, yoshlarda ham bor asabiy. Qanaqadir qiyinchilikni unchalik ko'tara olmaydi, qiyinchilik kelib qolsa, darrov umidsizlikka tushib qoladi. Taslim bo'lishadi. O'ziga, ha, dangasalik bor, bir oldiga bir maqsad qo'ysa, ozgina harakat qilsa, o'xshamasa, darrov orqaga qaytadi. Voz kechadi. Hammasi asab bilan bog'liqda. Hozir mana asabiylashish deganda o'sha faqat ko'pchilik tushunadi janjallashish, urushish, shunaqani tushunishadida. Aslida mana 1995-yilda Amerikada shunaqa hodisa bo'lgan. Yoshi katta inson bankka o'g'irlikka kirgan, limonni siqib, suvni surgan yuziga, kameralar mani ko'rmaydi deb o'ylaganda. Shu bilan o'sha insonni qamoqqa olishgan, keyin jinnixonaga tiqishgan. Uni vaziyatni bilishgandan keyin, "Ha, bu jinni ekan", deyishganda jinnixonaga tiqishgan. Lekin uni o'sha doktorlar o'rgangandan keyin bilishganki, u hech qanaqa jin emas, chunki shunchaki ong darajasi pastligi, ya'ni. Bu narsani Danning va Kryuger effekti deyiladi. Hozirgi kunda shu narsani, mana hozir jahldan, asabdan deyapmiz-ku. Bu narsani, hamma narsani asalli ham, ozi shirin deydi-yu. Teskari tarafi ham bor. Ko'p kulish ham asab kasalliklariga sababchi bo'lar ekanda. Inson bir kunda taxminan 1,5-2 minut davomida kulsa, o'sha serotonin, dopamin, o'sha insonni xursand qiladigan gormonlar borda, ularni ham o'zini chegarasi bor. Ular ham agar haddan tashqari qonga ko'p qo'shilsa, insonda o'sha birinchi o'rinda o'sha insonni, mana masalan, ko'p kitob o'qigisi kelmaydi, dangasa bo'ladi, ana yengil tabiat bo'lib qoladi-yu mana. O'sha bekorga emas. U mana hozir man 1,5 minut, 2 minut dedim-ku. Biza masalan hozir e'tibor beradigan bo'lsak, o'zimiz pulga sotib olib, konsertlarga tushib, 1 soat, 2 soatlab kulamiz. Maza qilib. Kulamizda, maza qilib. Bu haddan tashqari ko'p kulish bu inson salomatligiga ta'sir qiladi. Bu klinik tadqiqotlarda o'tkazilgan bu narsa. Shuhrat aka, hozir men sizni oldingizga o'tib olaman. Men juda ko'p kulaman. Yo'q, shunaqa, ha, shunaqa. Men yoningizga o'tay, men shu Xursand bo'lish yaxshi, lekin kulmaydigan qilib qo'ying. Qahqahalab kuladi-ku odam. Qahqaha otib kuladi-yu. Katta mana o'sha serotonin gormon birikmalari bor-da, u fanda ma'lum bo'lgani shu serotoninni faqat ko'pchilik serotoninni o'zi deb o'ylaydi. Uni 40 dan ko'p turlari bor-da o'sha gormonni. O'sha qahqaha otib kulganda, haddan tashqari kulganda o'sha boshqa birikmalar ajraladi. Endi xursand bo'lib yurish bu boshqa narsa bu. O'sha xursand bo'lib yurish kerak. Faqat haddan tashqari anu tinimsiz ravishda endi soatlab kulish yoki yoshlar masalan vayn tomosha qilishadi. Vayn tomosha qilishadi masalan haddan tashqari ko'p. Bu ham ta'sir qiladi-da, haddan tashqari ko'p. Xo'p, bitta kichkinagina usul ko'rsating, asabiylashishni oldini oladigan. Bormi? Nima qilsak bo'ladi? Mana men mashina boshqaruvidaman, o'tiribman. Nuqtasi bor. Xo'p. Mana kaft burmasida, mana shu kaft burmasining o'rtasida MC7 deyiladi. Xitoycha nomi Dalin. Shuni uqalanadi. Bu ham o'sha asabni tinchlantiradigan gormonlarni ajratadi. Rulda foydalanmay. Taxminan bir 10 tacha nuqtasi bor. O'shani uqalanganda insonga xotirjamlikni beradi. Buni yana bitta zo'r yaxshi tarafi bor. Yoshlarga masalan, ko'pincha masalan yoshlar sevib qoladi, arazlashib qoladi bir-biridan, hadeb o'ylayveradi. Keyin bu qanaqadir hazil narsa emas, suitsidlar bo'ladi, masalan, o'zini tomdan tashlab yuboradi. Hozir borku shunaqa holatlar. Depressiyaga kirib qoladi. Depressiyaga kirib qoladi. Xotirani mustahkamlaydigan nuqtalar ham bor. Mana shu aynan mana shu nuqta MC7 nuqtasi. O'sha xotirani tozalab beradi. Ya'ni inson uxlaganda uxlab ertalab turadi-ku. Miya kechasi bilan o'sha ortiqcha informatsiyalarni o'chirishni boshlaydi. Bu nuqta o'sha uyqusizlikdan ham foyda beradi. Ana, ertadan bu tavsiyalarga quloq tutasiz albatta. Keraksiz xotiralarni o'chirib tashlang, o'zingiz uchun yashang, salomatlikni o'ylab yashang albatta. Oysha opa, bugungi kunda mana baribir insonni yoshini hayotga o'sha qarashlariga ta'siri bor-da. Bugungi yoshingizda hayotni boshqacha his qilish, boshqacha yashash, o'sha nimalarni tuyasiz, boshqacha ijod qilish. Odam aytishadi o'sha 50-60 yoshdan keyin baribir shu donishmandlik fasliga qadam qo'yadi deyishadi. Savolingizga hozir keyin javob beraman. Bu kishini savollariga asab to'g'risida gapirganingizga, endi yoshi katta odamlar asabi kelganda menimcha o'zini ushlashga harakat qiladi. Men ko'pincha mana sabr degan so'zni o'zimga nima qilib olganman? Hamroh qilib olganman. Asabim buzilib, yo bir holatda asablarim buzilib, yo bo'lmasa stress holatlari, yo qattiq shovqinlarga o'sha yoshi kattalar uncha ko'tara olmaydi. Shunda men asabni ushlash uchun sabr qilib o'zimni tinchlantirishga harakat qilaman. Ichimda endi to'g'risi Alloh tomonidan berilgan so'zlarimiz bor chiroyli. Sabr qilib turib, astag'firulloh, astag'firulloh deb o'zimni ushlashga harakat qilaman. Yoshim katta-da. Endi yoshlarga ham shu sabrni ko'proq o'zlariga hazm qila olishga harakat qilsin deyman. Mana bu kitobda ham yozilgan narsaga ham baribir taalluqli joyi bor buni ham. Menimcha, to'g'rimi? Shu narsa sabr qilib o'zingizni ushlab harakat qilishga harakat bilish kerak. Bilish kerak ekan, shunda ham asablaringiz tinchlantiriladi. Shunaqa. Men shunaqa bo'lgan mavzumga hayotiy bu tajribamdan, hayotiy nuqtalardan, tajribamdan. Asabim buzilsa, jim bo'lib o'tiramanda, o'sha joydan sekin turib, indamay sekin o'tirib, o'zimni tinchlantirib yuboraman. Albatta, eng muhimi, qalbimiz xotirjam bo'lsin. Hayotning har bir kuni biz uchun berilgan bu katta bir mukofot va katta bir sovg'a. Mana shu sovg'ani munosib qarshi olamiz va Diyoraxondan ham bugun juda ko'p sovg'alar bo'ldi va sovg'alarni davomini Omon Omon sahnasida qarshi olamiz. Buxorocha mavrigi Diyora Jafariydan premyera, qarshi olamiz. Premyera ekanda bugun Diyoraxonda to'rtta. Ozarbayjonchasini eshitaylik. Ozarbayjonchasini eshitaylik. Esimdan chiqdi. Meni ham aytganimni qiling bir, Ha, bo'ldi, Umidaxon, bo'ldi, iltimos. bo'ldi. Xo'p. Ozarbayjonchasidan bo'lsin, Diyoraxon. Ha, keyin buxorochasi. Dağlara çen düşene, sümbüle gen düşene. Dağlara çen düşene, sümbüle gen düşene. Ruhum bedenden oynar balam, yadıma sen düşende. Ruhum bedenden oynar balam, yadıma sen düşende. Geceler ay geceler, ay batar ay geceler. Geceler ay geceler, ay batar ay geceler. Seni gören gözlerim balam ne yatar ne dinceler. Seni gören gözlerim balam ne yatar ne dinceler. Sayada bak sayada, koru koru kayada. Sayada bak sayada, koru koru kayada. Toruna tarlandı şu balam, kimsesi yok o yada. Toruna tarlandı şu balam, kimsesi yok o yada. Geceler ay geceler, ay batar ay geceler. Geceler ay geceler, ay batar ay geceler. Seni gören gözlerim balam ne yatar ne dinceler. Seni gören gözlerim balam ne yatar ne dinceler. Yaylığı aldı yarım, boynuma saldı yarım. Yaylığı aldı yarım, boynuma saldı yarım. Kıyğacı bakmağına bala canımı aldı yarım. Kıyğacı bakmağına bala canımı aldı yarım. Geceler ay geceler, ay batar ay geceler. Geceler ay geceler, ay batar ay geceler. Seni gören gözlerim balam ne yatar ne dinceler. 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 Ey yashang, yashang. Ey, ofarin. Shuhrat akam turishlarini ko'rdingizmi? Hozir teletomoshabinlarimiz bularni tabibligini bilmagan bo'lsalar, hozir bular sizni, onajon, охрана ngiz deb o'yladilar hozir. Aka, mashina qilib yoningizda turdilar. Qimirlamay, lekin yoningizda olib yursangiz bo'lar ekan. Qarang, syomkalarga. Hech kim asabiylashtira olmaydi. Umringiz uzoq bo'lsin, Rahmat ilohim. kattakon. Oysha onajon, juda ham xursand bo'ldik bugungi tashrifingizni. Rahmat, Yaxshilar bilan salomat. Yo'ling yarmiga qisqaradi deydiyu, vaqt ham shunaqa qisqarib ketar ekan. Qarang, bir pasda o'tib ketadi. Umringlar uzoq bo'lsin, hamisha shunaqa Rahmat. yaxshilar davrasida bo'lishlik hammamizga nasib etsin. Diyoraxon, sizga alohida rahmat, ota Rahmat onangizga sizlarga. rahmat. Taklif uchun rahmat. Bu diydordan biz to'ymadik, yana bir bora kelish Albatta. sharti bilan xayrlashamiz bugun. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, tug'ilgan kunlarni eng chiroyli, yuqori kayfiyatda o'tkazing, Rahmat, onajon. salomat Rahmat, bo'linglar. kattakon. Katta Rahmat. rahmat, Sog' xush kelibsiz, bo'linglar. Rahmat. Bahodir. Azizlarim, yana omon omon tonglarda, omonlikda, yaxshi insonlar bilan diydorlashguncha xayr. Omon Omon bo'ling. bo'ling.